Çinobodda bir folbin bor edi. Shuni oldiga bolasi yo'qolib qolgan boribdi-da. Bolam yo'qolib qoldi, yordam qiling desa, meni ham bolam yo'qolib qolgan, bor yo'qol degan ekan. Bu o'zi qaydan kelib qolgan? Bu sehrgarlik qaydan kelgan? A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulayman. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ صدق الله العظيم. الله تعالى انسان جود مكرم قيل كان أدي İnsanlar, adi avam, farıştalardan afzal. Afzalligi ota afzal. Adi avam, farışta diye adam veriyor. Vay farışta, adi Müslümanlar hemen farıştadan afzal buladı. İnsanlar da peygamberleri, farıştalar da peygamberden afzal buladı. Hemen ittifak edemeyi. Farıştalar insanga berilingen keramattan lal kalarken de. Mana shunday narsa bizga ham berilgandaydi. Oy farishtalarim, bu insonga berilgan fazilatni sababi bor. Buni atrofida tinimsiz aylanib yurgan shayton bor. Buni ichida nafs balosi bor. Shuncha narsadan o'tib menga sajda qilyapti bu. Siz bunaqa qila olmaysiz. Ey Rabbim, biz ham qilardik debdi da. Biz ham qilardik. Shunchalik fazilatga ega bo'lardik biz ham desa, tushinglar bo'lmasam deb Xudoy. Ularga odam suratini beribdi. Ular farishtalar, duolari ijobat bo'ladi. Ba'zi bir narsalarni bilar ekan-da keyin ular. Birovlarni yaxshi ko'rsatib, birovlarni yomon ko'rsatib qo'yishni ham bilar ekan keyin. Ularga Alloh taolo nafs balosini beribdi. Farishtaga shaytonni tishi o'tmaydi. Bularga insonlik suratini bergandan keyin jinlarni, shaytonlarni ham tishi o'tadigan qildi. Bular xotinlarni orqasidan yuradigan bo'lib qoldi. Haligilarga sehr qilar, bir narsa qilar ekanda haligini yaxshi ko'rsatib olar ekan. Shunaqa qilib aynib ketib qoldi. Keyin bular ba'zi odamlarga shu narsani o'rgatadigan bo'ldi. O'rgatyapti deb aytar ekan. Ey odamlar. Bitta narsani bilib olinglar. Biz sizlarga o'rgatayotgan narsa bor-ku. Buni o'rganishi kufr derkan. Bu dunyoda ham, bu dunyoda ham kuyib ketadi odam. Men aytib qo'yay. Mayli, men o'rgatib qo'yaman. Shunchalik bo'lib ketgan ekan buzilib. Erkak bilan ayolni ajratib yuboradigan, aka bilan ukani ajratishni o'rgatayotganda o'shalar bilib olgan, oxirating kuyib ketadi derkan. O'rgatib ko'raman men deb. Shunaqa qilib o'rgatgan deydi Xudoyim. Man atarofa fasalahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 layla. Meni gapimni eslab qolasizlarmi? Mana shu hozirgi aytgan gapimni eslab qo'yinglar. Qaysi bir odam folbinga borsa, u aytgan gapni tasdiqlasa, 40 kunlik namozini Xudo qabul qilmaydi degan. Shu gapni xotirlanga aytib qo'yinglar. Har qanaqangi qimmatli ular uchun hayotiy zarurat bo'lsa ham bormasin. Erkaklardan ko'nglimiz to'q. Bizni ayollar eshitsin. Siz yozyapsan. Ayollar eshitsin bizni. Shular shu eshitib qolmasin. Hazrati Muhammadga nozil qilingan narsani inkor qildi degani, u joyga borgan folbinga borib uni tasdiqlab shuni gapi bilan yurgan xotini eriga taloq chiqib qoladi. O'shanga sizlarga tayinlayapman. Nazorat qilinglar.
yalını bir yol varayın. Öyle hatun işte sırgaydı mı? Abi erman yokat koyan sırgaydı. Başka abi erman ben. Var mı gel gidi? Kauf maşitte.